Diqqat, videonun 8-10 shekel megalari ki taqiqlanadi. Videoda kumorga oid kontent bor. Video muallifining shaxsiy fikri aks etgan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. 89 kanalning qadrli obunachilari. Bugun biz sizlarga Beach o'yinini o'ynab ko'rsataman. 150 ming simulyatorga qo'yib boraman do'stlar. Qani ketdik. 300 ming simga dagon qilish to'g'ri keldi, chunki birinchisi o'xshamadi 150 ming simdan. Har bitta mag'lubiyatda dagon qilib boraveramiz do'stlar. Har doim 241 kayf simgacha borishga harakat qilamiz. Undan yo'qqa 2 ta qizil damlamacha chiqardi chunki. Qani. Chotki do'stlar. Chotki 1466 ming. 600 ming simga 241 kayf sim tashladik. 75 ming stavka qo'yib ketibman do'stlar. 3700 ming simga balansimiz yetib qoldi. 3800 ming sim. 880 ming ushbu plusamiz do'stlar. 1 ming so'm plusamiz do'stlar hozircha. Bizning promokodimiz BLR5 promokodi. Har bitta o'yinchiga 500%gacha bonus beradi. Bizning Telegram kanalimiz BLR5 Telegram kanali orqali stavkalar, rozigrishlar, plitolar o'ynaladi bu kanalda. 600 ming so'm dagon qilamiz do'stlar. YouTube kanalni qilib ko'tarishga harakat qilamiz do'stlar. Like, comment, podpiska tugmalari bosib qo'yinglar. Sizlar qancha poddersha qilsanglar, men shuncha chotki videolarni o'ynab sizlarga ham pul yutuqlarni berishga harakat qilaman do'stlar. Voucherlar, rozigrishlar beriladi albatta kanalda. Shunchaki YouTube kanalni ko'tarish kerak. Ko'tarilgandan so'ng sizlarga ham katta-katta yutuqlarni beraman do'stlar. Ana chizing simlan. Somuz ijib arar munizimga o'shgan do'stlar. 3 million sim bilan kirgan edik bu uyinga. Yaxshi do'stlar, 300 ming sim bilan ushladik 2 qop kapsent, ya'ni 75 ming simdan stavka qilib boraman. Har bitta o'yinga. Qandaysizlar? Brazilni simulyatorga qo'yib boraman deysizlar. 241 kayf sim chotki do'stlar, 365 ming sim. Bir ming 200 ming simga dagon qildim do'stlar. Bilyat o'xshamay qoldi dagonimiz. Ikkinchi marta dagon 1 ming 200 ming sim bilan o'xshadi do'stlar. 1 ming 200 ming sim bilan 241 kayf sim ushladik do'stlar. Hisobimiz 4 million so'mga yetdi. 5 million so'mga chiqargandik. Hozircha 500 ming minusdamiz. Minusda deb qo'ymaylik, chunki 3 million so'm bilan kirganmiz. Yaxshi do'stlar, 4977 ming. Opa. 600 let rashk etdi. Ham do'stlar, 361 ming so'm bilan yaxshi do'stlar. Ushbu plusga kirib boshladik 300 ming so'm bilan. Dagonimiz o'xshamadi, 600 ming so'm bilan harakat qilib beramiz. Bo'ldi bo'ldi, chotki chotki do'stlar, 5,5 million so'mga yetkazdik mablag'imizni. 300 ming so'm bilan qani, 6 million so'mni bo'lganda uyini tark etaman desa, 600 ming so'm bilan qani, yana bitta 600 ming so'm bilan bersa chotki do'stlar, shu yerda uyini to'xtataman desa, like, comment, podpiska bosib qo'yinglar.